Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Obodlik ko'ngildan boshlanadi. Xalqimiz ko'ngillar obodligi yurt obodligidir deb bejizga aytishmagan. Keyingi yillarda bunyodkor xalqimiz yaratuvchilik, obodonlashtirish ishlarini qizg'in olib bormoqdalar. Shu bois har bir shahar, tuman, qishloq va mahallalarda qurilish ishlari olib borilib, eng obod go'shaga aylanib bormoqda. Bunday bunyodkorlik va yaratuvchilik ishlari bugungi kunda Navoiy viloyatida ham qizg'in davom ettirilyapti. Yaqin yillar Navoiy shahriga yo'li tushmagan kishining shahardagi o'zgarishlar, ulkan bunyodkorliklar, obodlik hayratini oshirishi aniq. Bugungi ko'rsatuvimizda Navoiy viloyatidagi bunyodkorlik ishlari haqida so'z yuritamiz. Mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, hududdagi ijtimoiy soha obyektlari holatini o'rganish va aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, mehnatga layoqatli ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minlash va tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni mustahkamlash kabi sohalarda bajarilgan ishlar bugun xalqimiz tomonidan e'tirof etilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mazkur islohotlar yangi tariximizda inson qadri, uning manfaatlari ustuvorligiga hamohangdir. Ana shunday xayrli ishlar amalga oshirildi va ayni paytda ham davom etmoqda. Jumladan Karmana tumanidagi mavjud 43 ta mahalla fuqarolar yig'inlari ham yildan yil foizli maskanga aylanib, odamlar uchun qulay turmush sharoitlarini yaratishga alohida e'tibor qaratilyapti. Ushbu ishlarning davomi sifatida hududdagi Yangi Ariq mahallasida Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla dasturini amalga oshirishga kirishildi. Xususan, maxsus texnikalar yordamida ta'mir talab yo'llarga qum, shag'al yotqizish, yaroqsiz simyog'ochlarni temir beton ustunlarga almashtirish, ichki xo'jalik avtomobil yo'llarini joriy ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Bugungi kunda Karmana tumanida 43 ta mahalla faoliyat ko'rsatgan bo'lsa ham, mana shu mahalladan ayrimlari keyingi yillarda e'tibordan chetda qolib, u yerdagi infratuzilma, u yerdagi elektr sohasi bilan bog'liq, elektr energiyasi, svet, gaz, yo'l va boshqa tadbirlar aholining moddiy va ma'naviy holatini ko'tarishlari ozgina chetda qolganda shuni asosga olib mana shu bizning tumandagi Yangi Ariq mahallasi ham bugungi kunda obod mahalla dasturiga kiritib mana shunga asoslangan bo'ladi. Barcha xonadonlarda tumandagi tegishli tashkilotlar va mutaxassislar jalb etilgan bo'lsa, ijtimoiy so'rov blankalari to'ldirib borilyapti. Ana shu ijtimoiy so'rov blankalari 36 ta punktdan iborat bo'lib, mana shu o'sha har bir xonadonga kirib, o'sha xonadonga fuqaroga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlar, uning oilaviy ahvoli, uning bandligi bilan bog'liq, sog'lig'i bilan bog'liq barcha ma'lumotlar kiritilgan. Sababi kelgusida mana shu yagona platformaga kiritilgandan keyin tegishli yangi raqamlashtirish bu. Fuqarolar idora-idora yurmasdan mana shu mahalla idorasini o'tirib, shu yerda o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oladi hamda kerakli arizalar bilan tegishli tashkilotlarga elektron variantda murojaat qilib javob oladi. Bu ham aholining qulayligidan biridir. Mana shu Yangi Ariq mahallasida bugungi dasturlarga asosan, demak, 3 ta ko'prikni ta'mirlash, elektr ustunlarini temir beton ustunlarga almashtirish, gaz turbalarini yangilash, ichki yo'llarni asfaltlashtirish, 1,5 kilometrga yaqin suv turbalarini almashtirish, bolalar maydonchasini qurish, yana eng muhimi mana prezidentimiz keyingi vaqtda aholining madaniy va ma'rifiy holatiga alohida e'tibor berilyapti. Shu mahallada alohida kutubxona qurish ham shu nazarda tutilgan. Mana shu Navro'z bayramida ana shu mahallamizning ochilishini rejalashtiryapmiz. Ayni vaqtda ushbu mahallada 3706 nafar fuqaro 799 ta xonadonda istiqomat qiladi. 20 ta ko'cha mavjud bo'lib, ularning ayrimlari o'tgan yili ta'mirlangan edi. Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida Yangi Ariq mahallasini bugun bunyodkorlik va obodlikning qudratli to'lqini qamrab oldi. Amalga oshirilayotgan ishlar tufayli hudud obod go'shaga aylanmoqda. Har bir ko'cha, xonadonda obodonlashtirish, shuningdek tabiiy gaz, ichimlik suvi hamda elektr energiyasi ta'minotini yaxshilash bo'yicha jadal ishlar boshlandi.
Hozir mahalla ahlini yordami bilan barcha xonadonlarda tozalik, qurilish ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Ko'chalarga yoritish chiroqlari o'rnatiladi. Jarayonda tuman elektr ta'minot korxonasi xodimlari ham faollik ko'rsatayapti. Mahalladagi barcha eskirgan yog'och simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilib, aloqa kabellari yangilanmoqda. O'tgan yili tumanimiz bo'yicha 12 ta mahallada elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha ishlar amalga oshirilib, 112 kilometr tarmoq, 21 ta transformator qurilib, ishga tushirilib, foydalanishga topshirildi. Yangi Ariq mahalla fuqarolar yig'inda 2023 yilda 9 kilometr tarmoq almashtirilib, bitta yangi transformator punkti qurilib, ishga tushirildi. 24 yilda obod qishloq, obod mahalla, obod ko'cha dasturi bo'yicha 6 kilometr tarmoq, 230 dona tayanch almashtirish rejalashtirilgan. Qo'shimcha 2 dona yangi transformator quriladi. Albatta bular hammasi mana shu mahallamiz fuqarolarini elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha amalga oshirayotgan ishlar. Mahalla tashkil etilganiga yarim asrdan ortiq vaqt o'tgan bo'lsa-da, ma'nan eskirgan, talabga javob bermaydigan moslashtirilgan binoda faoliyat yuritar edi. Mazkur amaliy ishlar doirasida qariyb 1 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga mahallaning yangi binosi qad rostlamoqda. Bu o'z navbatida mahalla yettiligi faoliyatini takomillashtirish bilan birga aholiga qulay imkoniyatlarni ham beradi. Hozirda Yangiariq mahallasida 20 ta ko'cha mavjud bo'lib, shundan 5 ta ko'chamiz asfaltlashtirilgan, 15 ta ko'chamiz asfaltga tayyor holda turibdi. Mahallamiz tashkil topganiga 55 yil bo'lgan. O'shandan bo'lsa, Yangiariq mahallasida bino mavjud bo'lmasligi sababli hozirgi kunda mana yangi mahallamiz bunyod etilmoqda. Ushbu hudud bir boshdan xatlovdan o'tkazib chiqildi. Og'ir yo'llar, tuproq yo'llari shag'alga o'tkazish, asfalt yotqizish, bundan tashqari ijtimoiy maktab ta'mirlanishi, mahalla binosi qurilishlari boshlab yuborildi. O'tgan yili ham tumanimizda obod mahalla, obod xonadon, obod ko'cha tamoyili asosida ikkita katta mahallamizda xuddi shunday ishlar boshlab yakuniga yetkazilgandi. O'tgan yili bir qancha dasturlarni birlashtirib aytadigan bo'lsak, 45 km asfalt, 90 km tuproq yo'llari shag'alga o'tkazildi. 40 km uzunlikdagi elektr energiya qayta ta'mirlab chiqildi. Yangi temir betonlarga o'tkazildi. Ushbu dastur doirasida joriy yil Karmana tumani Yangiariq mahallasida 6 km asfalt, 5 km tuproq yo'llarimiz shag'alga o'tkaziladi. Umuman aholini qiynab turgan, qolgan, yig'ilib qolgan barcha muammolar to'liq bartaraf qilinadi va ushbu mahalla ham boshqa mahallalarga o'xshab chiroyli, go'zal, ko'rkam mahallaga aylantiriladi. Bugungi kunda tumanda 33800 ta xonadon tabiiy gaz bilan ta'minlangan. Shuningdek, 1400 ta oilaga suyultirilgan gaz balonlari yetkazib beriladi. Yangiariq mahallasi aholisiga tabiiy gaz bir maromda yetkazib berishni ta'minlash maqsadida gaz ta'minoti xodimlari tomonidan mavjud tarmoqlarni ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. O'tgan 2023 yil davomida bizni Karmana tumanimizda 100% zamonaviy tejamkor aqlli shyotchiklar o'rnatib bo'lib, bu bo'yicha ishlar yakunlangan. Bundan tashqari 21 km gaz quvurlarimizda joriy sozlash va mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Bundan tashqari 503 ta gaz taqsimlash punktlarimizni ham joriy ta'mirlab, ko'rikdan o'tkazganmiz. Shu bilan birga aholini bir maromda tabiiy gaz bilan ta'minlab kelmoqdamiz. Obod mahalla dasturi bo'yicha Yangiariq mahallasida 19 km 900 metr gaz quvurlari mavjud bo'lib, birinchi chorakka bizlarni rejamiz bo'yicha 1600 metri ta'mirlash rejaga kiritilgan. Mana shu mahallada 3 ta gaz taqsimlash punkti mavjud bo'lib, ularni ham joriy ta'mirlash boshladik. Darhaqiqat, Yangiariq mahallasida yuz berayotgan bu kabi o'zgarish, yangilanish, bunyodkorlik va obodlikning go'zal manzaralari hudud aholisini quvonchiga sabab bo'ldi. Bu yil bizni tumanimizda 2 ta mahalla, obod mahalla, obod qishloq dasturiga tushdi. Bu albatta xalqimizni o'sha orzusi edi. Ko'nglidagi o'sha orzu niyatlarini amalga oshishi, obodonchilik ishlarini bajarilishi, ko'chalarni asfaltlashtirilishi yoki tungi yoritgichlar o'tkazilishi. Qo'yinki barcha amalga oshirilayotgan ishlar aholiga yashash uchun barcha sharoitlarni yaratilishga olib kelyapti. Albatta bu bilan o'sha xalqimizni
turmuş madaniyeti yaxşılanıbdı. Keyfiyatiga keyfiyat qoşulyapti. Har bitta oilada tozalik, saranjomlik bo'lsa, albatta bu insonni birinchidan keyfiyatiga, ikkinchidan sog'ligiga bog'liq ekanligini xalqimiz tushungan holda ana shu dasturni, shu olib borilayotgan siyosatni tashabbusga qo'shilgan holda o'zlari ham har bir yashash punktlarini, har bir oilani, har bir xonadonga tozalash, obodonlashtirish, sarishta qilish ishlariga bosh-qosh bo'lib boshlayvordilar. Ushbu mahallani obod qilish bo'yicha dastlab har bir xonadon egalari bilan suhbat olib borildi. Savolnoma orqali mavjud ijtimoiy ahvol o'rganilib, oilalar toifalarga ajratib olindi. Shuningdek, nogironligi bo'lgan yoki yotoqdagi bemorlar holidan xabar olinib, ularga zarur turdagi ko'maklar ko'rsatib kelinmoqda. Albatta, mahallada yashayotgan har bir fuqaro avvalo xonadoni, keyin esa ko'chasi va mahallasi obodligini ta'minlashga kirishmas ekan, ko'zlangan maqsad erishish qiyin. Ahamiyatlisi bugun yangi ariqda istiqomat qilayotgan yosh o'qari boshlangan xayrli ishdan mamnun holda obodlikka hissa qo'shishga ahd qilgan. Mahallamizda shu obod mahalla, obod ko'cha dasturga kirgan ekan juda xursand bo'ldik. Ushlarimiz mana yana davom etyapti. Albatta, har bir mana shu obodonchilik oiladan boshlanadi. Albatta, bu ishlarga biz ham o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Albatta, mahallalarda ham keng ko'lamli bunyodkorlik ishlaridan ko'zlangan maqsad eng avvalo inson manfaatlarini ta'minlash, qishloq aholisiga munosib turmush sharoiti yaratish va odamlarning hayotdan rozi bo'lib yashashiga erishish ekanligi bilan ahamiyatlidir. Jumladan, Karmana tumanining 4-sektor hududidagi yangi ariq mahallasida ushbu dastur doirasida hudud infratuzilmasini yaxshilash, aholi bandligini ta'minlash va og'ir hudud toifasidan chiqarish bo'yicha ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon tamoyili ostida obodonchilik ishlari olib borilmoqda. Jarayonda yangi ariq mahalla binosi qad rostlamoqda. Uni yonida yoshlar uchun sport maydonchasi, nuroniylarimiz uchun guzar tashkil qilinmoqda. Belgilangan tasdiqdan o'tgan 6 km yo'limiz qaytadan ta'mirlanadi, ko'cha chiroqlari o'rnatiladi. Mahallada 20 ta ko'cha mavjud. Bugungacha 2 km serqatnov avtomobil yo'l asfalt qilindi va ko'priklar qayta quriladi. 5 km ichki yo'llarga esa qum shag'al aralashmasi yotqiziladi. Qishda loy, yozda chang bo'lgan ushbu ko'cha ham obod ko'cha mezoni doirasida ta'mirlanadi. Ayni vaqtda bu ko'chada elektr ta'minoti yaxshilanmoqda. Ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish maqsadida mahalla hududiga 2 ta yangi transformator o'rnatilib, elektr ta'minoti yaxshilanadi. 11 kilometrga yangi elektr tarmog'i tortilish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Muddati o'tgan 260 dan ortiq simyog'och ustunlari temir beton ustunlarga almashtirilib, ayni vaqtda yoritish moslamalarini o'rnatish ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirga qadar mana shu Karmana tumanining Yangiariq mahallasida 260 ga yaqin yangi temir beton tanchlarini o'rnatdik. Filialimiz tomonidan hozirgi kunda o'sha sib kabellarini tarqatishlarni boshlaganmiz. Bundan maqsadimiz o'sha Yangiariq tumanining iskirib qolgan simyog'ochlar bormagan joylarini ham kabellarga almashtirishni ko'zda tutganmiz. Hozirgi kunda shu filialimiz tomonidan 2 ta 250 kilovatlik va 1 ta 160 kilovatlik transformator punktini yangilashga kirishganmiz. Ko'cha chiroqlarini almashadi. Obod xonadan obod mahallaga mos charog'on ko'chaga aylanadi. Rejaga asosan uy-joy ta'miriga muhtoj va o'ta og'ir sharoitda yashayotgan 15 ta oilalarning turar joylari ta'mirlanishi belgilangan. Ayni vaqtda tuman inson ijtimoiy himoya markazi xodimlari mahallada ehtiyojmand oilalarni aniqlash, nogironlarni ro'yxatga olish ishlarini tizimli olib borib, 107 nafar nogironligi bor fuqarolarni aniqlagan. Ulardan 7 nafari yotoqdagi imkoniyati cheklangan fuqarolarni tashkil etadi. Yangiariq mahallasi bilan birgalikda xatlov o'tkazib, xatlov natijasida 107 ta nogironligi bo'lgan shaxslar, ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi guruh bolalikdan nogironligi bor shaxslarni aniqlab, 7 ta yotoqda bo'lgan ehtiyojmand oilalarni aniqlab, ularga markazimiz tomonidan ko'rsatiladigan xizmat va yordamlarni ko'rsatib kelmoqdamiz. Og'ir vaziyatga tushib qolgan oilalar bo'yicha kes ochilib, ularga kerakli o'sha 49 ta xizmat va yordam turlaridan iborat yordamlarni ko'rsatish, o'sha oilalarning ijtimoiylashuvini ta'minlashdan iboratdir.
Hunarmand Gulshan Rustamova 30 yildir ki tikuvchilik bilan shug'ullanadi. U keyingi yillarda hunarmandchilik buyumlari bilan turli ko'rgazmalarda qatnashib kelyapti. Hunarmand tomonidan jilo berib yaratilgan badiiy buyumlar qizlarning sepidan joy olmoqda. Sovg'a sifatida xorijga ham chiqarilmoqda. Mahalla ishsiz xotin-qizlarga hunarini o'rgatish, ularning bandligini ta'minlash uning maqsadi bo'lib, unga buning uchun mahalla binosi yonidan joy ajratib berishga kelishib olindi. Shu tikish bilan bir qatorda gul yasashni yo'lga qo'ydik va gullar bilan bezab beramiz. Men 30 yildan beri ish faoliyatimni uyda olib borayotgan bo'lsam, mahallada hunarmandlar uchun yangi markaz ochilar ekan, deputatimiz kelib ko'rib, ishimni ko'rib, va'da ham berdilar. Kattaroq xona ajratib beraman deb yo'lga qo'yilsa, mahallamizdagi ishsiz xotin-qizlarni oldimga olib ishlamoqchiman, ishimni kengaytirmoqchiman. Har birimizning hayotimiz, taqdirimiz, yashash tarzimiz, oilalarimizdagi ma'naviy muhit va farzandlar tarbiyasini mahalladan ayrı holda tasavvur etib bo'lmaydi. Mahalla obod, xonadonlari toza, ozoda, ko'chalari ko'rkam bo'lsa, bu yerda baraka bo'ladi. Obod mahalla bo'libdi mahallamiz. Biz ham o'shanga hissamizni qo'shishga harakat qilamiz hammamiz. Daraxtlarimiz oqlab, ko'chalarimizni, ariqlarimizni tozalatirib Similar qildirib hamma joylarni obod qilishga harakat qilyapmiz. Ko'chalarimiz obod bo'lib, loy bo'layotadi. Shuni ko'chalarimiz hozir mana asfalt qilib berdilar, xudoga shukr. Talabalarimiz ham yangi qildilar, hammalarini chiroqlar o'rnatdilar. Mahallada nuroniylar, jamoatchilik birlashib tashabbus ko'rsatib, mahalla yettiligiga yordam berib, hudud ahlini hamjihatlikka chorlashga hissa qo'shmoqda. Bizning mahallamizga, bizning aholimizga, bizning xalqimizga shunchalik e'tibor berib, shu obod mahalla dasturiga bizni qo'ygan ekanlar. Aholi birgalikka ana shu obod mahallaga hammamiz hissamizni qo'shib bugungi kunda biz nasib bo'lsa ana shu nuroniylar alohida brigada tuzib xonadan kirib rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shib kelyapmiz va namuna bo'lib kelyapmiz. Ko'p yillar buni kutgan edik. Obod mahallaga tushishdi. Obod mahalla bizga ko'p yaxshi omad, baxt keltiryaptiki shu mana zabrda ko'priklarini o'z qatirlar. Yo'llarimiz asfaltlashdi. Buni qadriga yetish kerak yoshlar. Obodlik joyga baraka bo'ladi. Obodlik joyga xursandchilik bo'ladi. Shu o'rinda bir gap. Amalga oshirilayotgan ishlar mahallada duv-duv gap bo'lishi uchun mahalla ahli bir yoqadan bosh chiqarishi lozim. Yangari mahallamizga haqiqatan ham duv-duv gap bo'lyapti. Chunki bizani bu mahalla mana obod mahalla dasturiga tushdi. Hamma o'z sohasiga tinmay xizmat qilyapti. Elektriklarimiz, elektr ishlarini, gazchilarimiz, gaz quvurlarini yangilash, mana ko'chalarimizni tekislash, hamma ishlarni ommaviy olib borilyapti. Shu mahallaga mana tug'ilganimdan bo'lsa shu mahallada yashayman. 70 dan o'shdim. Yurtimiz tinch bo'lsin. Albatta bu kabi bunyodkorlik jarayoni va islohotlar aholi turmush farovonligini yuksaltirish barobarida mamlakatimiz taraqqiyotiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Zero qayerda bunday ishlar keyin quloch yozsa, o'sha joyda zamonaviy infratuzilma obyektlari qad rostlab, aholi hayot tarzi yuksalib boradi. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu uylar, maskanlar, umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'g'ri xizmat qilishi uchun qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.